Ata, bu bilan kerak emasmidi? E, padaringga la'nat, xezali. Voy adasi, nima qilganingiz bu? Bolam, yomon tushmadingmi? Yomon tushmading, bolam. San yaxshi o'g'il bo'lganingda opalaringni xorlatib qo'ymagan bo'larding. Farzandimni farzandini turtkilamagan bo'larding. Sher, O. ikkalamizdan boshqa hech kim kelmabdi syomkaga. Da, gapirma, shunaqa bo'lyapti. Hozir Ravshan aka kelsa ham hozir asab buziladigan bo'libdi endi. Niyasi nimaga kelmadi? Bilmayman lekin. Niyasi kelishi kerak edi, qolganlar kelishi kerak edi. Keyin Niyas Ravshan akani rashk qilyapti. Xabaring Nima bormi? rashk qiladi u? U meni yaxshi ko'radi, u men bilan gaplashib yuribdi. Manga shunaqa tuyulyapti. Chetdan qarayapman, Niyas rashk qilyapti. Bilmayman lekin to'g'risi. Habizani bilasan, men yaxshi ko'rishimni. Madina kelgandan beri kemaymanga tushib qoldi. Nimaga unaqa o'zgarib qoldi, tushunmayapman. Shunaqa gaplarni. Shunaqa. Nima gap, bolalar? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Aka, yaxshilikmi? Qani qizlar? Qizlar cho'ta yo'q, aka. Keyin Keyin bitta no tarafi bor, shu Madina borligi qizlar kelmayman deyishyapti, o'zgarib qolishgan, bir-biridan короче rashk qilyapti, mana shunaqa o'rtada bir narsa bo'lyapti, aka, tushunmayapman. Manga qara, Sherzod. O. Gaplashdi. Aha. Agar bunaqa qiladigan bo'lsa, kelmay qo'yaversin. Rashk qilish, boshqa qilish, u rol talashish yaxshi emas bu narsa syomkada. Ishmi ish, syomkami syomka qilish kerak. Tayyorlalaring, kadr olamiz. Bo'ldi. Kelmasa o'zi qiladi. Assalomu alaykum. Kadring bor. Hozir tushasan. Madina, kelib qoldingizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Kela qoling tezroq. Xo'p, kutamiz. Syomkani boshlaymiz bo'lmasa? Voy, harakat qilinglar. Bo'ldi. Shunaqa gaplar, Feruz. O'ylamalaring kattalashtirib olamiz komandani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Madina, keldingizmi? Boshlaymizmi bo'lmasa syomkani? Xo'p, faqat chekkaga o'tsak bo'ladimi? Gapim bor Qiyinchilik? edi. Feruz, sen qilib turib gaplashib olaylik. Nima gap, Madina? Ravshan aka, komandangizdan chiqmoqchiman.